so much for finding time to talk to us. As I was coming, I saw... Biz bilan gaplashishga vaqt topganingiz uchun rahmat. Kelayotganimda tashqarida viza uchun navbatda turgan odamlarni ko'rdim. Hayajonda kutishyapti. Konsulxona to'liq ishga qaytdimi? Ochiqmisiz? Pandemiyadan keyingi davrmi endi? Yes, we are absolutely 100% certainly open. We provide full range of consular services. Ha, butunlay ochiqmiz. Turli vizalar berayapmiz, immigratsion, non-immigrant, shuningdek amerikaliklarga ham xizmat ko'rsatamiz. O'tgan iyul-avgust oylaridan astalik bilan ishga qayta boshlagan edik. Undan oldingi 15 oy mobaynida yo yopiq turdik, yo juda cheklangan miqyosda ishladik. Koronavirus pandemiyasi sabab qattiq choralar ostida edik. Odamlar nazarida siz umuman ishlamadingiz, lekin faoliyatingiz mutlaq to'xtamadi, shundaymi? We operated for a certain period of time. We had some limited services, but there were periods where Muayyan vaqtda ochiq turdik, ammo xizmatlar cheklandi. Keyinroq esa yopilib ham qoldik. Umuman olganda juda oz xizmat taklif qildik. Shu bois mana hozir ish ko'p, chunki katta miqdorda murojaat va arizalar qolib ketdi. I was going to ask about the backlog because almost on a daily basis we get... Ko'rib chiqilmagan arizalar xususida so'ramoqchi edim. Muxlislarimiz bu borada ko'p shikoyat qilishadi. Vizalar va grin-karta bilan bog'liq murojaatlari qolib ketganidan norozi bo'lishadi. Mana shu tiqilib qolgan iltimoslar va so'rovlar qancha ular? Well, so the backlog primarily was for immigrant visas, right? Because those are For immigration. For immigration. Those are a category that people have submitted petitions for and that are scheduled to come to the... Bu murojaatlar asosan immigratsion viza uchun, ya'ni Amerikada doimiy yashash uchun ariza berganlar. Odamlar hujjat topshirgan va elchixonaga suhbatga kelishni kutayotgan bo'lgan. Ancha oldin topshirilgan, katta sonlarda. Bu faqat O'zbekistonda emas, dunyo bo'ylab katta muammoga aylandi. Minglab arizalar haqida gap ketmoqda. Yangi arizalar kirib kelaverdi. Biz esa qo'limizdagini vaqtida ko'rib chiqa olmadik. Minglab murojaatlar qolib ketdi. Avgust oyidan beri lekin O'zbekistonda biz bu sonni 2 baravar kamaytirdik. Bu orada xizmatlarimizni ham tiklay boshladik. Ishimiz bir dunyo. Ham qolib ketganini bitirishimiz kerak, ham yangi arizalarni kechiktirmay ko'rib chiqishimiz kerak. Tiqilib qolgan murojaatlar masalasini hal qilish biz uchun birlamchi masala. Biroq o'tgan oylar ichida juda katta sonda odamlarga xizmat ko'rsata oldik. Xodimlarimiz tinim bilmay ishlayapti. Right, so during the pandemic when we talked to the State Department about the consular service. Davlat departamenti koronavirus sabab konsullik xodimlari sonini kamaytirgan edi, buni bilamiz. Sizda ham kamaydimi? Jamoangiz qanchalik katta hozir? I would say it's a medium-sized consular section. There's certainly, ones in bigger places like, Mexico and China. O'rtacha hajmdagi konsullikmiz. Meksika va Xitoydagi konsulliklar bilan tenglasha olmaymiz albatta. Ular juda katta. Ammo O'zbekiston uchun hajmimiz yomon emas. Zimmamizdagi ishlarni eplaymiz. Mahalliy xodimlar, amerikalik xodimlar xizmatda. Citizens and American staff. Yeah, considering the fact that there is just one consulate, you obviously have a lot of demand. Bilamiz, O'zbekistonda faqat Toshkentdasiz. Shunday ekan, ishingiz ko'p ekani tabiiy. Talab yuqoriligi konsullikni kengaytiradimi? Ya'ni talab bu borada hal qiluvchi omilmi? I'm sure that would be a factor. Muhim omil, ammo hozir hajmni kengaytirmaydi. Chunki har yerda ish birdek ko'p. Turistik, talaba va biznes viza so'rab kelayotganlarning soni bag'oyat yuqori. Onlayn uchrashuv belgilash juda qiyin. Bu katta muammo ekanini tan olamiz. Jarayonni osonlashtirishga harakat qilyapmiz. Talab yuqori ekan, bizga ham tinim yo'q. Normal paytda bu qadar emas edi. Periods were busier than others. I'm asking that question because, Odamlar kutishdan charchagan. Uchrashuv belgilash amri mahol. Soatlab, haftalab urinib ham suhbatga kira olmayotganlar ko'p. Nega ko'proq imkoniyat taklif qilishmaydi deb nolishadi. Xizmatni yaxshilashsin degan talablar ham yangraydi. Bizga shunday yozganlarga odatda sabr qiling deya maslahat beramiz. Lekin odamlar sabrsiz, bilasiz. Siz ishingizda odamlardan ortiqcha sabr so'ray olmaysiz. Ularga viza hozir kerak.
Hissiyotlar, hayajon, bunday muhitda ishlashga qanday tayyorlanasiz? I agree. It's a valid concern for the people who have to wait, and it's not ideal, and it's something that I think that is unique for right now because there's just such big worldwide demand as a result of the pandemic. Kutib charchaganlar ko'pligini tushunamiz va bu charchoq asosli. Ammo pandemiya sabab shunday vaziyatdamiz. Imkon qadar jarayonni osonlashtirish payidamiz. Har hafta yangi vaqtlar ochamiz intervyu uchun. Ular tezlikda to'ladi. Intervyusiz ham viza olish mumkin. Bunday imkoniyat ham taklif qilamiz. Oldin viza olgan, qoidalarni buzmagan bo'lsa, masalan, turist vizasida borib kelgan shaxs bo'lsangiz, uchrashuvsiz ham uni yangilashga topshirsangiz bo'ladi. Bu yo'l bilan biz odamlar uchun qulaylik yaratyapmiz. Har hafta shu tarzda vizalar beryapmiz. Uchinchidan, favqulodda sabab bilan viza so'rasangiz, uni ham ko'rib chiqamiz. Ammo sabab kuchli bo'lishi kerak. Bizga bu borada elektron pochtadan yozing. Iltimosingizni ko'rib chiqamiz. Urgency and emergencies differ from person to person. Tibbiy muolaja uchun masalan yoki o'qish uchun masalan. Xuddi shunday, universitetingizga qaytishingiz kerak darhol yoki ta'lim uchun tezlikda borishingiz lozim. Davolanish uchun ham borishga majbur bo'lsa kimdir, tezlikda viza olishi mumkin. Albatta, har bir holatni sinchiklab ko'rib chiqamiz, lekin sayyoh sifatida favqulodda viza ola olmaysiz. Masalan, New Yorkka biletim bor, zudlik bilan uchishim kerak desangiz, tekshiramiz. Suhbatga kelishingizga to'g'ri keladi. Immigratsion viza uchun topshirganlarning ishidan ancha qutulib olsak, non-immigratsion vizalar uchun ham ko'proq vaqt ajrata olamiz. Odamlar uzoq kutishga majbur bo'lmaydi. Unday normal paytlar yaqin deb umid qilamiz. Jarayon yengillashishi uchun yana qancha vaqt kerak? In terms of overcoming the backlog. Hozirgacha ko'p ishni bitirdik. Yozga borib, haqiqatan ham normal hajm bilan ishlashga o'tsak kerak. Ya'ni qolib ketgan murojaatlar hal qilinadi va biz hozir tushayotgan arizalar bilan shug'ullanamiz. Aytganimdek, xodimlarimiz juda qattiq mehnat qilishyapti. Talab o'ta yuqori. Immigratsion vizalar uchun murojaatlarni ko'rib chiqish uzoqroq vaqt oladi, ko'proq resurs talab qiladi. Turistik viza berishdan farqi katta. Yozga borib, jarayon ancha osonlashadi. Ayrim kategoriyadagi vizalar uchun navbat uzun emas endi, chunki ancha ishladik. Boshqalar bilan mashg'ulmiz. Bugun ko'rganingizdek, sayohat yoki o'qishga bormoqchiman deb viza so'rab kelayotganlar talay. Yozda ishlab kelay deb yurganlar ham ancha. And others like for work and travel, for tourists. Barcha vizalar uchun arizalar qabul qilayotganingizni bilmas edik, muayyan vizalar berayapsiz xolos deb o'ylagandik. Pandemiya paytida ham ayrimlar talaba vizasi olishga muvaffaq bo'ldi. Biroq hamma arizalarni ko'rib chiqa olmadingiz. You had exceptions, right? You were not considering every application. That's correct. And I would say beginning September, we opened up. To'g'ri, shunday bo'ldi. Sentyabr oyidan beri viza uchun yo'lni kattaroq ochdik. Amerikaning boshqa konsulliklaridan ildamroq harakat qildik. Sentyabrdan beri sayyohlarga viza beryapmiz. What are some of the most typical challenges for you that you deal with? O'zbekiston fuqarolari bilan har kuni eng ko'p yuzlashadigan muammoingiz nima? Jarayon tez, silliq ketishi uchun ular qanday tayyorlanib kelsin? Well, there's the one thing on the appointments, and I think that's a valid concern that people have. So that is something, people need to obviously plan ahead, but right now it's difficult for people to do that when we have it's very difficult to get an appointment. Uchrashuv belgilashga qiynalishyapti, chunki navbat uzun. Maslahatim, ancha oldin harakat qiling. Afsuski shunda ham ish siz xohlagandek tezroq kechmasligi mumkin. Talab ko'p, vaqt oz. Viza turiga qarab jarayon qiyinroq yo osonroq. Asosan turistik va biznes vizasi uchun murojaat qilishadi. Intervyuga kelayotganda odamlar rost gapirishga tayyorlanib kelish kerak. Suhbatda bizni safar maqsadiga ishontira olmasangiz, viza ola olmaysiz. Siz menga yoqadigan gapni izlab, yo'q narsani aytmay, ayni maqsadni tushuntiring. Amerikaga nimaga bormoqchisiz? Nima sizni u yerga yetaklayapti? Yashirmang yoki menga nima ma'qul bo'lishi mumkinligini tasavvur qilmang. Viza bermasligi mumkin degan xavotir odamlarni yolg'onga undaydi. Masalan, bir universitetni tanlab, u yerga o'qishga otlanib, viza so'rayapsiz. O'sha yerda yaqiningiz bor. Buni yashirmang. Bu biz uchun muhim faktor. That makes sense to us.
Yolg'onga berilmang, ya'ni. Yolg'onga berilmang. AQShda yuzlab universitetlar bor. Sizga qarindoshingiz o'sha yerda borligi uchun birortasi ma'qul kelgan bo'lsa, biz buni tushunamiz. Amakingiz yoki akangiz ham u yerda ekanini bilganimiz yaxshi. Biz buni tushunamiz. Aksincha, yashirsangiz bu qarorga salbiy ta'sir qiladi. Xullas maslahatlar talay, lekin eng muhimi rostgo'ylik. The most important requirement, and actually that's what we usually encourage people to be when they ask us, because being the voice of America, they think we know everything. Biz bilan bog'langanlarga ham shunday deymiz. Amerika ovozi bo'lganimiz uchun odamlar biz hamma narsani bilamiz deb hisoblashadi. Lekin bilmaymiz. Albatta kuzatamiz, o'qiymiz, ko'zdan qochirmaslikka harakat qilamiz. Bugun konsulxona yonida turganlar bilan gaplashayotganimda bir yigit yaqinda olgan vizasi haqida so'radi. Yozda AQShga sayohat va ishlash vizasi. 17-mart kuni olibdi. Programma esa mayda boshlanar ekan. Hozir uchib ketsam bo'ladimi deb so'rayapti. Shuni aniqlashtirish uchun kelibdi. Viza olingach, u qay turda bo'lishidan qat'iy nazar, qachon safarga chiqqan ma'qul? Nimaga bunday e'tibor berish kerak? Are there exceptions or specific details that they need to pay attention? There's some exceptions per visa category. For tourist and business travelers, Turist yoki biznes vizasida ayrim istisnolar bor. Odatda viza olgach, o'sha kuni oqshom uchib ketish mumkin. Talabalar o'qish boshlanishidan bir oy oldin borishi mumkin. Undan erta bora olmaysiz. Sayohat va mehnat uchun viza olsangiz, muayyan qoidalari bor. Yozilgan bo'lishi kerak. Saytimizda ham bor bu informatsiya. Bizga yozsangiz ham bo'ladi. you can write to us or check out the website. Men ham u yigitga yo'riqnomani o'qishni maslahat berdim. To'g'ri qilibsiz. Read the paperwork. Pay attention to the details, right? Yes, and we do have a lot of information on Saytimizda ma'lumot ko'p. O'zbek, rus va ingliz tillarida turli vizalar va ularning shartlari haqida. Elektron pochtamizga ham yozishingiz mumkin, ammo ular to'la. 2 kunda javob olasiz, balki. Lekin albatta o'qiymiz. we do read them. One typical complaint that you hear from the Uzbek citizens is that I'm denied. Eng ko'p eshitadigan nolamiz menga viza berishmadi, rad etildim. Nima uchun berilmaganini tahlil ham qilishadi, muhokama qilishadi. Taxminlar cheksiz. Rad etilishning asosiy sabablari nimada? What are some of the top reasons that people get denied? Yeah, so it of course depends on what visa category. For our immigrant visas, most of the cases are overwhelmingly issued. Viza kategoriyasiga bog'liq. Immigratsion vizalar aksariyat hollarda beriladi, chunki arizalar allaqachon AQSh fuqarolik va immigratsiya xizmati tekshiruvdan o'tgan. Bizga keladi ular. Umuman olganda ular qabul qilinadi. Talaba yoki ish vizasi so'rayotgan bo'lsangiz, turli jihatlari ko'p. Eng ko'p kuzatiladigan sabab turist yoki biznes vizasi uchun rad etilganida, masalan, siz konsulni AQShdan qaytishingizga ishontira olmagansiz. Gets refused is probably because they haven't demonstrated that they intend on returning to their home after a brief travel to the United States, and that's per the regulations of that visa class, that every visa. Non-imigratsion viza so'rayotgan odam vatanga albatta qaytishini asoslab berish kerak. Ya'ni siz immigrantga aylanishga bel bog'lamagansiz. Biz shundan shubhalanamiz. Intervyuga kelganingizda siz bilan gaplashayotgan xodim siz Amerikaga vaqtincha ketayotganingizga ishonch hosil qilish kerak. Biznes yaqinlaringizni ko'rish yoki aylanish bo'ladimi, siz qaytishingiz shart. Agar savol-javobda shu aniqlashmasa, har holda viza sizga rad etiladi. Moliyaviy status bu yerda qanchalik muhim? Men kamida 5 millionerni bilaman, yillar davomida viza ola olmagan. Nima asos ko'rsatsam ham berishmadi deyishgan. Ular bundan shokka tushishgan. Moliyaviy kafolat berdim, bizneslarim va hayotim O'zbekistonda dedim, ammo baribir ishonmadi deyishgan. Hatto biznes uchun borishga uringan o'zbek boylar bor, viza olisha olmagan. So we look at every case individually and we look at the totality of circumstances. I can't speak. Har bir holat o'ziga xos, bir-biridan farq qiladi. Men siz aytayotgan holatlarning tafsilotlarini bilmayman, ammo viza olayotganlar orasida badavlatlari ko'p. Har xil odamlar kelishadi huzurimizga. Har bir arizani izchil ko'rib chiqamiz. Konsullikda ishlash shunisi bilan qiziq.
O'zbeklarni AQShga turli sabablar yetaklaydi. Sport musobaqalari, almashinuvlar, oila, biznes, ajoyib sabablar. Ikki dunyoni bog'lab turgan omillar. And for study purposes, we see a lot of denials for those who intend to come to the United States for short-term academic programs, for example, like language studies. O'qish uchun agar qisqa muddatli kurslarga bormoqchi bo'lsangiz, ko'pincha rad etilasiz. Til kurslari yoki seminarlarga. Lekin agar bakalavr, magistr yoki doktoranturaga kirsangiz, viza olish ehtimolingiz yuqori, shundaymi? Higher chances of, getting that visa. Yeah, I would say that, we look at, for student visas, we're looking at a couple things. We're looking at making sure that you're prepared for the course, whatever the course of study that you'll be taking. Talaba vizasi uchun birinchidan siz aynan o'qish uchun ketayotganingizni isbotlashingiz kerak. Jiddiy talabasiz, yagona maqsad bilim olish. Siz universitetda o'qiysiz va ta'lim dasturi asosida ish tutasiz. Siz o'qishga tayyorsiz. Biz bunga ishonch hosil qilishimiz kerak. Yana bir talab, siz bu vaqtda o'zingizni moliyaviy jihatdan eplay olasiz. O'qish uchun mablag' bor. Statistikani hozir ko'rsata olmayman, lekin 4 yillik o'qishga kirgan bo'lsangiz, ishingiz osonroq kechadi deb o'ylayman. There may be a short course, like a short English course in the United States, which, frankly speaking, Ingliz tilini o'rganaman deb qisqa kurslarga bormoqchi bo'lsangiz, nega aynan u yerga deb so'raymiz. Chunki bu kursni boshqa joylarda ham olish mumkin. Yo'l uzoq va bu dasturlar arzon emas. Ya'ni qisqa kurslarga borish bakalavr yoki magistrlik uchun borishdan qiyinroq. How has the pandemic changed the way you do these things? Because, in the world of teleworking, online studying, Pandemiya bu borada qanday o'zgarishlar olib keldi? Pandemiyada masofadan turib ishlash va o'qishni odat qildik. Amerikaga borish shart emas, ishni masofadan ham bitirish mumkin deb ko'plarga viza bermaslik uchun sabab yetarli hozir. Til o'rganishdan tortib konferensiyalargacha, to'g'rimi? I think we don't try, by and large, to kind of make that judgment. If someone wants to go do shopping in New York for their business, say maybe they... Biz bunday yondashuvdan yiroqmiz. Kimdir New Yorkka biznes xarid uchun bormoqchi bo'lsa, AQSh bunday maqsad uchun ma'qul bo'lsa, masalan, biz bunga jiddiy qaraymiz. Bu narsani boshqa joydan olsa bo'ladi demaymiz. Har bir holatga o'ziga xos omillariga binoan qaraymiz. Agar biror yig'inga borishdan manfaatdor bo'lsangiz, ahamiyati yuqori bo'lsa, biz bu murojaatni ko'rib chiqamiz. Albatta bunga bizni ishontira olishingiz kerak. Turist yoki biznes vizasi olsangiz, tartibni buzmay qaytishingizga konkret sabablar ko'rsata olishingiz kerak. In terms of return, you obviously want people to come back once they are, visas. Viza muddati bitishini kutmay qaytish shart. Bu borada O'zbekistonda hisob qanday o'zi? O'zbekiston fuqarolari vatanga qaytish bo'yicha ishonchni qanchalik oqlay olgan shu kungacha? Well, the Department of State doesn't publish publicly their kind of refusal statistics or the studies that we do that show, overstay rates, and we do. Davlat departamenti buni chop etmaydi, biroq biz qaytish masalasini chuqur o'rganamiz. Viza turi va ularning buzilish hollarini kuzatamiz. Umumiy ma'lumot saytimizda bor. Biz bunda muayyan davlat fuqarolariga emas, qanday vizalar buzilayotganiga e'tibor qaratamiz. Agar biror kategoriyadagi viza to'g'ri qo'llanilmayotgan bo'lsa, bu boradagi qarorlarimizga ta'sir qiladi. Aynan shunday vizalarni berishda o'zgarishlar qilamiz. Lekin qarang, biz hozir O'zbekistonda hatto yozda AQShga sayohat va u yerda vaqtincha ishlash imkoniyatini beruvchi viza ham berayapmiz. Talaba bo'lishingiz kerak buning uchun. Ishlaysiz, shuningdek Amerika bilan yaqindan tanishasiz. Bu dastur hamma davlatlarda ham taklif qilinmaydi, chunki borganlar ko'p hollarda qolib ketadi. 2 yillik tanaffusdan keyin biz O'zbekistonda bu programmani yana yuritayotganimizdan xursandmiz. Allaqachon bir necha odamga bunday viza berdik. Talabalar hozir tayyorlanishyapti. We are happy to begin that program again. I think it's been it was not offered here for about 2 years. So yes. we're happy that we're able to do that again.
Odamlar Amerika konsulliklaridagi intervyuga qo'rqinch va xavotir bilan borishadi, asabiylashishadi. Bu esa ularning siz bilan qanday muloqot qilishiga va pirovardida natijaga ta'sir qiladi. Siz bu masalaga qanday yondashasiz? Keyinroq bu mavzuga yana qaytaman, chunki siz kundalik ravishda O'zbekiston madaniyati va mentaliteti bilan ishlaysiz. Siz va hamkasblaringiz buning uchun treningdan o'tgan bo'lishi kerak, shundaymi? Boshqa diplomatlarga qaraganda siz o'zbekistonliklar bilan ko'proq va bevosita ishlaysiz. Ularning zaif tomonlarini ko'rasiz, muammolarini eshitasiz. Kimdir ko'zida yosh bilan keladi, kimdir esa o'ta mag'rur. O'zbekiston xalqining eng murakkab jihatlarini yaqindan ko'rasiz. O'zingizni bunga qanday tayyorlaysiz? Well, I look at that as a good part of the job. We get to see the variety. The real picture, The real actually. picture and the variety of people and the reasons. Bilasizmi, bu ishimning ajoyib qismi. Kimlarni ko'rmaymiz deysiz. Amerikaga borish uchun xilma-xil sabablar. AQShdagi nabiralarini ko'rishga ketayotgan buvilar, tadbirkorlar, talabalar, Amerikani aylanishni istagan boylar. Ular bilan muloqot bizning kundalik ishimiz. Bularsiz zerikib qolgan bo'lardik. Birov bo'lsa-da odamlar bilan gaplashamiz. Ularning hayotiga nazar tashlaymiz. Nega Amerikaga borishmoqchi eshitamiz. Shuncha odam mamlakatimizga intilayotgani meni xursand qiladi. Ko'rishga joylar ko'p, qilishga ishlar, sabablar talay. Biz odamlar Amerikaga intilayotganini olqishlaymiz. Shu bilan birga beradigan vizalarimiz to'g'ri qo'llanishini ham ta'minlashimiz kerak. Turist bo'lib borgan odam ish qidirib u yerda cheksiz qolib ketmasligi kerak. Sayohat uchun imkon berishni xohlaymiz. Murojaatchilar ko'p. Kun oxirida charchaymiz albatta, biroq ko'nglimiz ham ko'tariladi. Siz berayotgan viza bilan kimdir yozni maza qilib Amerikada o'tkazadi. Siz biladigan joylarda masalan. For example, when you give a visa for some work and travel person who's going to be working maybe in somewhere where you know very well. Wendy's, McDonald's, Subway singari yemakxonalarda masalan. A tourist city, you know, on the ocean that you know very well. You're like, I'm happy. I think they're going to have a great time. Yoki siz biladigan okean bo'yida. Bilasizki, ular vaqtini maroqli o'tkazadi. Bizning tabiat zonalarimizga ketayotganlar bor. Ko'rishga arzigulik joylarimiz juda ko'p. Ular bilan gaplashib, biz ham hayajonlanib ketamiz. Ayrim hollarda suhbatlarimiz cho'zilib ketadi, vaqt esa oz. Lekin Amerikaga ketayotganlarga o'zingiz bilgan joylar haqida bir nimalar degingiz keladi. Ular siz bilgan go'shalarga yo'l olayotganidan quvonasiz. Bunday ishlashga qanday tayyorlanasiz? Siz boshqa diplomatlarga qaraganda qattiqroq hozirlanishingiz kerak. Konsullik xodimlari qanday treninglardan o'tishadi? Qanchalik davomiy ular? Mahalliy xodimlarchi? Jarayon qanday? Well, there's some required training that you have to take, and there's a lot, because this visa matters particularly, but also passport issues for US passports. There's a lot of rules. Talab qilinadigan treninglar bor. Viza turlari bo'yicha va pasport masalalari borasida. Qoidalarimiz ko'p, tartib murakkab. Har bir vizaning o'z shartlari va asoslari bor. Nima mumkin emas, shuningdek etik jihatlar, protseduralar, asosiy treninglarimiz bor. Vaqti bilan bilimimizni yangilab, charxlab turamiz. Ishni odam ishda o'rganadi, amalda. Yangi xodimlarimizga ustozlik qilamiz. Ishimizni to'g'ri va puxta qilishimiz kerak. Doimiy trening muhiti. So it's a continual training environment, I would say. Til bilish qanchalik muhim va foydali siz uchun? It's big. I think you want to be able to understand the kind of cultural nuances. Juda muhim. Madaniy omillar va murakkabliklarni anglash juda zarur. Rus va o'zbek tillarini biladigan xodimlarimiz bor. Mehmon konsullik xodimi bilmaydigan tilda gaplashsa, tarjimon yordamga keladi. Tilni yaxshi bilsangiz ayni muddao, jarayon oson kechadi. Be an interpreter. There have been several restrictions overall in terms of US immigration and visiting the United States. O'tgan 5 yil ichida Amerika immigratsiya tizimi va AQShga kirib chiqish borasida qator cheklovlar joriy etildi. Trump ma'muriyati davrida grin-karta muzlatildi. Boshida 6 oylik cheklov, keyin esa u yana uzaytirildi. Grin-karta berish yana to'liq boshlandimi? Yes, we are certainly back, and I would say that month by month of what we're processing for the diversity visa or the green card lottery. Ha, bu jarayon to'liq tiklandi.
Oyma-oy bu borada yig'ilib qolgan ishlarni bitiryapmiz. Pandemiyadan oldingiga qaraganda hozir 2 karra ko'proq arizalarni ko'rib chiqyapmiz. Son jihatdan hozirgi ishimiz salmoqli. Grin-karta dasturini qadrlaymiz. O'zbekistonga unga qiziqish juda yuqori. Lotereya o'ynaydiganlar sonidan bilamiz. Grin-karta Amerikaga xos, unikal dastur. Lekin yutganlarning ishlari vaqtida hal bo'lmay qolgan davrlar bo'ldi. Shuning uchun joriy yilda iloji boricha jadal ishlab, ko'proq odamlarning arizalarini ko'rib chiqib, intervyuga chaqirib, masalalarni hal qilishga bel bog'laganmiz. Approaching it very aggressively and trying to get as many people 2020 va 2021 yilda yutganlarning, ya'ni green karta berish muzlatilgan davrda omadi kelganlarning ishi nima bo'ldi? Ularning arizalari ko'rib chiqilyaptimi? 2020 and 2021, the fiscal year DV 2020 and 2021. As you might be aware, there is ongoing litigation. Yes. There are several court cases on those years, and I can just say that I know that the department is looking. 2020-21 yilda lotereya yutganlarning masalasi bilasiz sudlarda. Davlat departamenti ularning hukmlariga qarab bizga yo'riqnoma beradi. Shuni kutyapmiz. Qanday yo'ldan boriladi buni aniqlashtirishadi. Dunyo bo'ylab konsulliklarimiz amaliy qadamlar nima bo'lishini kutib turishibdi. Bu orada esa 2022 yilda yutganlar bilan mashg'ulmiz. 2022. I guess the message for those 2020 va 2021 yillarda yutganlar demak kutaverishi kerak. Sabr qiling deyapsiz. I think so. I think winners. they will just have to wait to see. Ha, kutish kerak. Sud ishlari bizni qay tomon yetaklaydi kutishimiz kerak. Davlat departamenti hukmlarga qarab qarorlar qiladi. Keyin biz ularni amalga oshiramiz. very often we get questions about the communication with the council. Ko'pincha bizga konsullik bilan aloqa qilish qiyin ekani haqida aytishadi. Siz yuborgan xatlarni tushunishga qiynalishadi. Savollarga javob ololmayotganini aytishadi. Biz ularga konsullikdan so'rayvering deb maslahat beramiz. Keyingi qadam nima bo'lishini konsullik aytadi deymiz. Jarayon xususida konsullik axborot beradi deymiz. Bu to'g'ri maslahatmi? I think so. I would say for the pandemic, one of the problems was when the consular section was closed for a long period of time. Ha, to'g'ri. Pandemiya davrida elektron pochtalarimiz xatlarga to'lib ketdi. Vaqtida javob bera olmadik, chunki xodimlarimiz kamaydi. Lekin hozir to'liq rejimga qaytganmiz. Ayniqsa immigratsion vizaga murojaatlar ustida aytganimdek, ko'proq ishlayapmiz. Hujjatlar yetishmagani bois qolib ketgan murojaatlar, qandaydir kamchiligi borligi bois qolib ketgan arizalar. Ular bilan birma-bir shug'ullanish kerak edi. Biz ular ustida hozir qattiq ishlayapmiz. Murojaat egalari bilan bog'lanib, masalalarni hal qilish harakatidamiz. Rejalanganidan 400 ta ko'proq arizani ko'rib chiqdik. Yangi arizalar, eski arizalar. Konsullik asosan elektron pochta orqali aloqa qiladimi? Yes. So Ha, chunki Amerikadagilar bilan aloqada vaqt farqi bor. Biroq bu ham shart emas, chunki masalan immigratsion viza uchun intervyuga kelsangiz, biror narsa yetishmasa, nima zarurligi haqida qo'lingizga yozma ravishda beramiz. Immigratsion viza uchun ko'proq hujjat talab qilinadi, lekin bunda ham zarur hujjat onlayn sistemaga yuklansa bas. Bizga bu haqda xabar berilsa bo'ldi. Biz unga qarab keyingi qadamlarni tashlaymiz. And just to make sure you don't Telegramda aloqa qilmaysiz, shundaymi? O'zbekiston bilasiz Telegramda yashaydi. you don't. Telegram is not used in this purpose. Okay, no. good. We get these a lot of emails. I think Yo'q, elektron pochta. Ko'p xat keladi. Bizga case nomeri berilishi kerak. Aks holda kimsiz, muammo nima bilmaymiz. Kuniga yuzlab xatlar olar ekanmiz, har birida detallar joyida bo'lmasa, ish siljimaydi. Ism sharif va case nomeri. Masalan, tibbiy ko'rik natijasi sistemaga tushgandan keyin shular berilsa, biz tekshiramiz. my medical exam. Okay, we can check that. Like pay attention to the details. Not just like, right? hey, from John. You know, we don't. Yeah, I was there on Friday, right? Just help us out. Security checks on DV lottery. Lotereya yutganlarning xavfsizlik tekshiruvi odatda uzoq vaqt oladi. Bir necha oy, shundaymi? No, I would say the security checks for immigrant visas are the same for
diversity visa or green card lottery. Immigratsion vizalar va lotereya yutganlar uchun bunday tekshiruv teng vaqt oladi. Bu yil biz allaqachon ko'plarning hujjatini bitirdik va bu jarayon silliq kechdi. Zarur narsalar joyida bo'lsa, suhbatga kelasiz, muammo chiqmasa, kelasi hafta vizani olasiz. Lotereya yutganlar hozirda ancha yaxshi tayyorlanganiga guvohmiz. The ones we've seen so far have been quite prepared. They can get their visa the next week. That's that quick. Shunchalik tezmi? Xavfsizlik tekshiruvi nimadan iborat o'zi? Odamlar nimani bilishi kerak bu haqda? Well, the security, we have a number of kind of law enforcement security tools that, the visa application is, like in most countries. Qo'limizda qator instrumentlar bor, ular orqali tekshiramiz. Biror savol chiqsa bildiramiz. Odamlar anketani haqqoniy va aniq tarzda to'ldirib, topshirishi va kutishi kerak. Boshqa hech narsa qilishi shart emas. There's nothing else that's required. Rad etilsa, u odamga tushuntiruv xati beriladi. Lekin bu yetmaydi, chunki savollar ko'p. Rad etilgan shaxs nega deb so'rayveradi. Qo'shimcha savollar bo'lsa, qabul qilasizmi? Keys siz uchun qachon butkul yopiladi? Yetarlicha tushuntirdik deysiz. This is it. Well, like you said, we provide a denial in writing, and so for non-immigrant visas, will be a letter that says under the section of U.S. law what this denial is based on. Aytganingizdek, raddiya xatda tushuntiriladi, qonuniy asoslar bilan. AQShning qaysi qonunlariga binoan viza berilmagani qayd etiladi. Qo'shimcha savollar bo'lsa, saytimizda javob topishingiz mumkin. Viza uchun qayta murojaat qilishim mumkinmi? Bu savolga ham javob olasiz. Immigratsion viza rad etilsa, bu murakkabroq, chunki talablar yuqoriroq. Lekin uni ham xatda tushuntiramiz. The higher standards that immigrant visas have, but we will also still provide in writing what the denial might be. Do the winners know from the start that Grin-karta lotereyasini yutganlar boshidan biladimi? Yutish grin-karta olishni kafolatlamasligini. It is on our website. It is on the Department of State's website. It's a good point, and thank you for raising it, because I think there is a misperception that winning the green card lottery is not a guarantee that you get an interview, and it's not a guarantee that you get a visa. Bu saytimizda Davlat departamenti sahifasida ham aytilgan. Lekin so'raganingiz uchun rahmat, chunki hamma ham buni tushunmaydi. Grin-karta lotereyasini yutish siz suhbatga chaqirilasiz yoki grin-karta olasiz degani emas. Kafolat yo'q bularga. Yutish bu sizga immigratsion viza uchun anketa to'ldirish imkoniyatini beradi. Hammasi joyida bo'lib, jarayon boshlansa, intervyuga taklif qilinasiz. Biroq buning ortida qator omillar bor. Biz hozir aynan mana shu masalalar ustida ishlayapmiz. Har oy grin-karta lotereyasini yutganlar bilan suhbatlar qilamiz. Har kuni qila olmaymiz, chunki boshqa murojaatlar, boshqa vizalar bo'yicha arizalar bor. Kimdir turist sifatida, kimdir oilasi uchun bormoqchi. Lekin aytganimdek, bu yil grin-karta uchun 2 karra ko'proq murojaatlarni ko'rib chiqyapmiz. Green card winners this year than we did pre-pandemic. Biror sabab bilan kimdir viza unga man etilgani, u taqiqda yoki qora ro'yxatda ekanini bila olasizmi? So if you had some kind of permanent visa ineligibility, you would be provided that in writing. So Doimiy taqiq haqida xat beriladi. Oldin berilgan viza tartibini buzganingiz uchun sizga viza hozir rad etilsa, buni ham bilasiz. Garchi bu doimiy taqiq emas. Konsullik xodimi qonuniy asos va raddiya oqibatlari haqida sizni xabardor qiladi. Kimdir taqiqdan chiqishi uchun harakat qilishi mumkin bo'lsa, bu ham aytiladi. Ko'plar bu imkoniyatni bilmaydi, chunki vizasi bilan o'zi shug'ullanmagan. eligibility is waiverable, whether you can apply for a waiver. So when you find out that somebody is lying and you deny, right? So Yolg'on ma'lumot bergani uchun viza rad etilgan odam bu haqda sizdan tushuntirish xati olganida oqibatlari haqida, xususan lotereya yutgan taqdirda ham viza olmasligi mumkinligi haqida xabardor qilinadimi? play the lottery again, or something to consider for the near future? Most denials are just this is not a permanent denial. It's just for a non-immigrant visa, you're not qualified for the visa at this time. Aksariyat hollarda raddiya bu doimiy rad etilish degani emas.
Non-immigratsion viza ola olmasangiz, masalan, keyinroq yana so'rashingiz mumkin. Kelasi kun yoki kelasi hafta murojaat qilayotganlar bor. Asos bo'lsa, biz ularni ko'rib chiqamiz. Odam tayinlaymiz u bilan shug'ullanishga. Biroq doimiy nomunosiblik hollari ham bor va ularni biz yozma holda tushuntiramiz. More permanent, and they are provided in writing what that means. You have a special role in terms of representing the United States. People see American when they talk to you. Siz Amerika timsolisiz. Odamlar viza so'rab siz bilan suhbatga kelganida Amerikani ko'radi. Siz davlatingizga darvozasiz. Bu rolda bo'lish qanday? Rad etilsa, odamlar sizni umrida unutmaydi. Siz ko'p jihatdan ikki davlat, ikki xalq orasidagi madaniy rishtalarni ham belgilaysiz. Siyosiy masalalar bo'yicha diplomat bo'lsangiz, muayyan odamlar bilan ko'rishasiz. Siz esa butun jamiyat bilan aloqadasiz. Bu ulkan sinov har kuni. Bu reallikning ahamiyatini qanday talqin qilasiz? Play in your work. Yes, I would certainly agree that sometimes the first time someone has spoken with an American might be at the visa window. Might be the first time, the first impression. So To'g'ri aytasiz, ayrimlar umrida ilk bor amerikalik bilan vizaga kelganida ko'rishib gaplashadi. Shu bois biz bu muloqotlarni iloji boricha do'stona olib borishga intilamiz. Kimgadir yo'q, viza bera olmaymiz deyishni ham odob bilan aytishimiz kerak, professional ravishda. Rad etish bu insonni salbiy baholash emas. AQSh qonunlari asosida shunday qaror qilinganini aytamiz. Odamlar konsulxonadan viza olsa, olmasa, jarayon adolatli o'tganini his qilgan holda ketishini istaymiz. Vizaga topshirish maroqli ish emas, buni bilaman. Byurokratik proses, mayda ish. I know it's a bureaucratic process. You go through many steps. People approach this very emotionally. I'm sure you see this every day, right? I mean, it's excitement, it's nervousness, it's everything. It's a mix. Odamlar bu jarayonga hissiyotli yondashadi. Har kuni ko'rsangiz kerak buni. Hayajon, asabiylik, emotsiyalar qorishib ketadi. Olishiga ishonmasa-da viza so'rab keladi. Sarmoya qiladi shunga. Rad etilganlar bilan gaplashganimizda ular hamma narsani ipidan ignasigacha eslab qolganini aytadi. Hatto konsullik xodimining ko'rinishini tasvirlab beradi. Suhbatni va boshqa hamma narsani. Ular uchun bu bir umr yodda qoladigan voqea. G'azablangan odamlar ham uchrab turadimi? Rad etilsa, odamlar hozir ijtimoiy tarmoqlarda yozishi mumkin, dardini doston qilishi mumkin. Hatto O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligiga shikoyat qilib borgan o'zbekistonliklarni bilaman. Foydasi bo'lmasa-da, adolat talab qilamiz deyishgan, AQShga viza ola olmaganidan g'azablanib. Odamlar jahli chiqqanida siz vaziyatdan qanday chiqasiz? Well, we try to deal with them professionally. We understand that there is a lot of emotion and Ular bilan professional muomala qilishga harakat qilamiz. Hissiyotli damlar bilamiz. Biz har doim 100% to'g'ri qaror qilamiz demaymiz. Har bir arizani alohida ko'rib chiqamiz. O'sha holat va vaziyatdan kelib chiqib, qonunlarimizga tayangan holda xulosa qilamiz. Odamlarga bu yoqmagan hollarda bosiq bo'lishni so'raymiz. Ular bilan tortishmaymiz. we don't get into kind of a war of words on this is why I'm refusing, and I get that. Suhbatda nimaga toqat qilinmaydi? Qachon siz suhbatdoshga qarab bas qiling, chiqing deysiz? Shunday holatlar bo'ladimi? It's rare, but usually after we've made our decision and after you've given if it's a refusal and we give, no one's ever really. Bunday holatlar kam uchraydi. Rad etilish hech qachon hech kimga yoqmaydi. Viza olsa, albatta odamlar xursand. Pasport qaytarildimi, jarayon tugadi. Odam ketmasa, ozgina sabr qilamiz. Lekin navbatda turganlar bor, ular bilan ishlashimiz kerak. Gapimiz yo'q bo'lsa, ishi bitgan odamdan ketishini kutamiz. Bizdan boshqa savollarga javob yo'q. Buni tushungach, sekin chiqib ketishadi. As far as we know, everybody is equal in front of you. Like any Uzbek is an equal citizen. You don't discriminate based on their political. Bilamiz, siz uchun hamma teng. O'zbekiston fuqarolarini ajratmaysiz. Siyosiy lavozimi yoki iqtisodiy maqomiga qarab muomala qilmaysiz. Shundaymi? AQShga ketayotgan rasmiylar bilan alohida ishlaysiz. Lekin O'zbekistonda odamlar mansabidan, nufuzidan foydalanishga harakat qiladi. Tanishlarini ishga solishadi. Ular orqali sizga ta'sir qilishga urinishadi. Nima qilasiz bunday hollarda?
Yes. So, like you said, for persons traveling on official like diplomatic visas for the government of Uzbekistan, Aytganingizdek, rasmiy diplomatik vizalar uchun alohida jarayon bor. Intervyu shart emas. Almashinuv dasturlari uchun suhbatga kelishadi. Agar bir guruh odamlar uchun bo'lsa, ular uchun maxsus vaqt belgilaymiz. Masalan, yaqinda ayollar futbol komandasi ketdi. Har bir a'zoni alohida chaqirmaymiz, chunki bu uzoq vaqt oladi va ishni murakkablashtiradi. Ularga ham bir paytda kelish osonroq. Xullas, ishni qulaylashtirishga harakat qilamiz. Lekin odamlar bilan ularning nufuziga qarab muomala qilmaymiz. AQSh qonunlari, tartib-qoida asosida murojaatini ko'rib chiqamiz va javobini beramiz. Kimdir viza ola olmasa, individual sabablar bor. Dini yoki siyosiy mansabiga qaramaymiz. Bu borada so'ramaymiz ham. Anketada ham yo'q. Jarayon adolatli ketishi kerak. and it's not something that we inquire about. So we try to approach this as fairly as possible. What if Artistlar birga ketayotgan bo'lsa-chi? AQShda o'zbeklar ko'payar ekan, tez-tez musiqachilar, xonandalar va guruhlarni taklif qilishadi. Ularni qanday qabul qilasiz? Groups, bands, how are those considered? So if there's just a handful, then they can just make an online appointment. Kichik guruh bo'lsa, individual uchrashuvlar belgilash kerak. Bilaman, hozir bu qiyin, chunki talab yuqori, lekin normal sharoitda shunday suhbatlarga kelishlari kerak. Katta guruh bo'lsa, 20-30 raqqosa yoki artistlar, ularni guruh sifatida qabul qilishimiz mumkin. Vaqt topishga harakat qilamiz. Birga kelishgani ma'qul. Ish tezroq bitadi. To accommodate them, so it's easier for us, I think, and more efficient if we have people as a group. And their chances also depend on the reasons, right? Specific reasons, for example. Very often Ularga ham talablar boya aytganingizdekmi? Madaniy tadbirlar uchun taklif qilishadi. Ularni chaqirayotganlar rasmiylar emas, oddiy odamlar, o'zbek jamoalari. Artistlarga qachon viza bermaysiz? Qanday holatlarda ular Amerikaga bora olmaydi? get denied. Like, what are some of the reasons that you deny? Some of the reasons that a performer would be denied, there's multitude of different reasons, but Turli sabablar bo'lishi mumkin. Aslida boshqa maqsadda ketishayotgani oydinlashsa, viza olish olmaydi. Chet elga chiqib yurgan ijodkor bo'lsa, AQShga borib kelgan bo'lsa, balki viza olishi mumkin. Guruhda kimdir nazarimizda muhim a'zodek ko'rinmasa, savolga tutamiz. what their value to the group is, we may look at them a little differently. Yeah, so a member of a band can be denied because individual. Demak, guruhdan hamma borishiga kafolat yo'q. Well, Uzbekistan, as you know, has a deep and wide record of corruption. You're working in a country where bribery is a way of life still. O'zbekiston, bilasiz, chuqur korrupsiyalashgan mamlakat. Pora berish hayot tarzi bo'lgan davlatda ishlaysiz. Yillar davomida AQSh vizasi olish uchun turli korrupsion yo'llardan foydalanishga uringan odamlar haqida eshitganmiz. Siz bunga qarshi qanday choralar ko'rasiz? Siz mana o'tgan avgust oyidan beri Toshkentda ekansiz. Faoliyatingizda korrupsiya bilan to'qnashgan hollar bo'ldimi? Well, there's been no instances of any bribery. Konsullik xodimlarimizga pora taklif qilingan hollarni ko'rmadik. Bizda bunday muammo yo'q. Elchixonadan tashqarida odamlarga viza olishda yordam taklif qiladigan, vositachilik qilishni da'vo qiladigan odamlar borligini bilamiz. Ular ko'p. Xizmati uchun haq olishadi. Ayrimlari zararsiz odamlarga yordam taklif qiladi. Afsuski, ular onlayn uchrashuvlar olib, buni odamlarga pullaydi. Bizning suhbatlar esa tekin. Then they will sell them. The appointments are free. Our online appointments are free. Grin-karta lotereyasini o'ynash tekindek. Appointment and then Shunday, ular intervyular uchun vaqtlar olib, odamlarga kattagina pulga sotishadi. Bu faqat O'zbekiston emas, boshqa davlatlarda ham muammo. Biz bunga qarshi choralar ustida o'ylanyapmiz. Uchrashuv belgilashni osonlashtirish bir yo'li bo'ladi. Imkoniyatni kengaytirish. Tekin imkoniyat turganida nega pul to'lashingiz kerak? Turagentlarga murojaat qilish shart emas. normal operations where we just have more appointments available, and so no one needs to go to a visa facilitator to have to feel compelled to buy an appointment. Tur agentlar siz aytayotgan ishlarni ham qilishadi. Ishonchli agentliklar bormi sizning nazaringizda?
Ro'yxatini tuzganmisiz? Ularni hozir berishingiz shart emas, ammo tayansa bo'ladiganlar bor deb ayta olasizmi? Enough to work with them. We don't, and I think we'd be hesitant to do that because then management can change, people can change, and we don't want to be directing people to. Yo'q, ayta olmaymiz. Aytishni ma'qul ko'rmaymiz, chunki ular tez-tez o'zgarib turadi. Odamlar yangilanadi. Odamlarga ularga borishni maslahat bermaymiz, chunki viza uchun topshirishni odamlarning o'zlari eplashi mumkin. Ularga vositachi kerak emas. Ayniqsa grin-karta uchun topshirayotganda hech kimni aralashtirmaslikni tavsiya qilaman. Anketani to'ldirish bepul, to'ldirish ham qiyin emas. Tarjimai holingiz so'raladi. O'zingiz hech kimning yordamisiz qila olasiz bu ishni. Is free and it's not very hard. It's just your basic biographical information, some questions. It's something that anyone can do on their own. Maybe if you have a family member or a friend help you because it's Inglizcha bo'lgani uchun balki til biladigan tanishingiz ko'maklashar. Buni tushunsa bo'ladi. Lekin unutmangki, anketadagi detallar to'g'ri va haqqoniy bo'lishi bag'oyat muhim. Noto'g'ri ketsa, lotereya yutug'i bekor bo'ladi. Masalan, 21 yoshgacha bo'lgan bolalaringizning hammasi qayerda yashashidan qat'iy nazar anketada yozilishi kerak. Yutsangiz va agar ularni yozmagan bo'lsangiz, yutuq hisobga olinmaydi. List all of them. If they find out they win, which would be usually the following May, and then sometime after that they'll get an interview, and if we find out, for example, at the interview after then they've paid the visa fees, that they recorded their date of birth incorrectly, then they'll be disqualified. O'zingiz emas, boshqalar anketangizni to'ldirishiga ishonmang. Har yili oktyabr-noyabr oyida to'ldirishadi. Sizdan so'ramay har yili to'ldirib qo'yishlari mumkin. Lekin ma'lumotlar eski yoki xato. Yutsangiz intervyuga kelasiz, pulini to'laysiz, lekin anketadagi xato bois hammasi bekor bo'ladi. Pulingiz qaytarilmaydi. Qoida va me'yorlar keskin. Shunday ekan, grin-karta lotereyasini o'ynash uchun agentlarga tayanmang. O'zingiz uchun o'zingiz harakat qiling. Bundan hech kim sizchalik manfaatdor emas. Anketani diqqat bilan to'ldiring va tekshiring. Xato qilsangiz uloqtiriladi. Tuzatish uchun kech bo'ladi. And it'll be too late. It will be too late. In your work, you have to obviously cooperate with the law enforcement agencies here, right? Siz O'zbekiston huquq-tartibot tizimlari bilan ham ishlaysiz. Har kuni emas, umuman olganda. Amerikadan deportatsiya qilingan o'zbekistonliklar bo'ldi. Siz ularning masalalari bilan ham shug'ullanasizmi? O'zbekiston adliya tizimi yoki boshqa tegishli organlar bilan qanchalik hamkorlik qilasiz? Yeah, I think persons who are removed from the United States it's generally not our area. That's usually AQShdan chiqarib yuborilganlar bilan mening idoram ishlamaydi. Biz ularni bilamiz, chunki migratsiya masalasi bu, lekin biz ular bilan shug'ullanmaymiz. Biz AQShga qonunan borishni istaganlar bilan mashg'ulmiz. AQShda qonunlarni buzganlar haqida axborotga egamiz, lekin faoliyatimiz ular bilan bevosita bog'liq emas. Some rules in the United States, while we're aware of it, it's not kind of our main focus. O'zbekistondagi amerikaliklarga ham xizmat ko'rsatasiz. Mamlakat hozir amerikaliklar uchun qanchalik xavfsiz? Americans right now. I think it's very safe. I think Uzbekistan's I have my family here, and Nazarimda juda ham xavfsiz. Oilam shu yerda, bolalarim, xususan kattasi, taksida o'zi bemalol yura oladi. Xavotirlanmayman. Garchi ota sifatida baribir tashvishlanaman. Lekin jinoyatlar ko'lami jihatdan O'zbekiston ancha xotirjam. Crime and things of that nature, I think very safe. Yeah, because the State Department. Davlat departamenti chiqaradigan ma'lumotnomalarda bunday deyilmaydi. O'zbekiston ularda juda xavfsiz deb tasvirlanmaydi. Central Asia isn't usually described. Detallar berilmasa-da, Markaziy Osiyo ehtiyotkorlik talab qilinadigan mintaqa deb qayd etiladi. Well, I think when you look at safety, there's a number of factors, right? So there's crime and there's also I think most people. Qator omillar bor. Jinoyatlar ko'lamiga qaraladi. Keyin jarohatlanish hollariga ham nazar tashlasak, amerikaliklar dunyo bo'ylab yo'l harakati hodisalarida shikastlanganini ko'ramiz. O'zbekistondagi vaziyat o'zingizga ma'lum. Amerikaga qaytganimda qoidalarni buzib, tez haydab, rosa jarima to'lasam kerak.
Davlat departamenti maxsus saytda xavfsizlik haqida ma'lumot beradi. Davlatmi davlat. Yaqinda yangilanadi. Ko'plar nazarida vizani siz emas, elchi Daniel Rosenblum beradi. I do. Bilaman. Very often we give Odamlar bizga tez-tez yozib, elchiga ayting, viza bersin deyshadi. Yoki viza olisha olmagani sabab elchidan shikoyat qilishadi. Elchi aralasha olmasligini, bu sizning zimmangizdagi vazifa ekanini qanday tushuntirasiz? what are the differences and why you are the guy in charge of this. Yeah, and I mean, I would even go further. Like, I'm the consular section chief, but I can't tell the interviewing officer to, no, you need to, before anything starts, you need to issue that person, you need to refuse that person. Bosh konsul sifatida men hatto biror xodimga u yoki bu odamga viza ber yoki berma deya olmayman. Har bir anketa, har bir case, har bir murojaat alohida ko'rib chiqiladi, tahlil qilinadi. Biror masala ko'tarilsa, albatta maslahatlashib, birgalikda qaror qabul qilamiz. Xatolarni tuzatamiz. To'g'ri aytdingiz, konsullik ishi o'ziga xos og'ir vazifa. Maxsus komissiya bor, konsullik ishlarini nazorat qiladigan. Hech kim, hatto elchi ham aralasha olmaydi. Elchi Rosenblum ham buni xohlamaydi. So'rasangiz aytadi. I imagine We've heard him say I'm that, sure he's yeah. probably glad that, you know, he Eshitdik, bu elchi ham boshqalari ham konsullik ishiga umuman yaqinlashishni istashmaydi. because as you alluded to before, there's a lot of training and a lot of particular rules and regulations. Chunki boya aytganingizdek biz qattiq treninglardan o'tamiz. Qoidalar, tartib va nazorat keskin. Viza, pasport, konsullik ishlari bilan bizgina shug'ullana olamiz. Hech kim bizga mana bu rad etilgan odamga viza ber deya olmaydi. Jarayonni tekshirishimiz mumkin. Hammasi joyida bo'lsa, demak, raddiyaga asos bor. Yana topshiring deb maslahat beramiz. Qo'shimcha ma'lumotlar uzatamiz. That was a concern. Can people complain? Odamlar shikoyat qila oladimi rasman? They can complain, and we do get, you know, every once in a while complaints in on our inbox, and you know, I welcome feedback of many different kinds. Ha, qilishlari mumkin. Elektron pochtaga yozishlari mumkin. Ba'zida olamiz shunday xatlar. Pulga olingan uchrashuv vaqtlari haqida yozishgan, $100 berdim deb nolishgan. Bizga buni bilish muhim, chora ko'rishimiz kerakligini tushunamiz. Biroq hamma shikoyatlar ham mantiqli emas. Masalan, elchi menga viza bersin yoki suhbatga chaqirsin deb so'rashadi. Bu esa bo'lmaydigan narsa. Usually people want to complain. Odamlar viza ololmaganidan noliydi. Raddiyadan keyin. It's not in proportion to I get the number of refusals. I think. Raddiyalar soniga qarasak, shikoyatlar u qadar ko'p emas. Raddiyaning sabablari ko'rsatiladi har doim. Saytimizda ham ma'lumotlar bor. Keyingi qadamlar haqida o'rgansa bo'ladi. Shikoyatni elektron pochtamizga yubora berishsin deymiz. Darrov o'qimasligimiz mumkin, lekin o'qiymiz. Javob kuting demagan bo'lardim. I wouldn't expect a response. It'll be read, but if you're simply saying, Javob olinmasa, demak, shikoyatdan foyda yo'q. if you're saying, you know, I want to see my grandkids and I was refused and I'm upset about that. I mean, there's not really anything that. Nabiralarimni ko'ra olmadim deb yoki boshqa biror gap bilan nolisangiz, biz hech narsa qila olmaymiz. Yana topshiring deymiz. Bu cheklanmagan. Lekin darrov qayta murojaat qilmagan bo'lardim. Tamoman boshqa sabab kerak. Vizaning rad etilishi yoki berilishi cheklanmagan. Kvota yo'q. We have no quota of visa refusals or visa issuance that sometimes I was comes just going up. to ask that. I mean, other. Endi so'ramoqchi edim shu haqda. Limit yo'qmi? There's not a number we have to. Yo'q, plan yoki kvota belgilanmagan. Shu bois ham har bir case alohida e'tiborga molik. And same thing with the DV lottery, like in terms of. Grin-karta kvotasi haqida ko'p eshitamiz lekin. Well, for the DV winners, they're, you know, the department sets aside 55,000 immigrant year. visas annually. From all over the world. For all over the world. Davlat departamenti dunyo bo'ylab yiliga 55 ming odamga beradi. Biror davlatdan bu sonning 7% dan ortig'i olinmaydi. Bu esa 3500 dan oshiq odam. Oz son emas. Dastur ochiq mamlakatlardan tanlanadi. It's just another visa tip. You know, people that are coming in for the non-immigrant visa particularly. Yana bir maslahatim, suhbatga tayyorlanib kelish kerak. Bemalol gapirishga hozirlanib. You know, what do you do for business or what do you do for work? You shouldn't say,
entrepreneur. Nima ish qilasiz? Tirikchilik nimadan? Buni aniq va ochiq tushuntirish kerak. Biznes qilaman deyshadi, lekin aynan nima? Qanday tadbirkorsiz? Somsa sotasizmi yoki Chevrolet zavodingiz bormi? Biznesning turi ko'p. Bizga aniq javoblar kerak. Tushuntirishdan qo'rqmang. Bizga qiziq. Rasman biror joyda ishlamasangiz, viza ola olmasligingiz mumkinmi? It depends again on, my thing depends on the visa category, right? So if you're traveling as a tourist or I guess Viza kategoriyasiga bog'liq. Deylik, turist sifatida bormoqchisiz, lekin ishlamaysiz, o'rta yoshlisiz. Daromad qayerdan? Sayohatga mablag' qayerdan? Balki ishlashingiz shart emasdir. Boysiz va dunyoni kezib yuribsiz. Shunday bo'lishi mumkin, ammo aksariyat hollarda aksariyat odamlar bunday emas. Yoshlar orasida ishlamaydiganlar ko'p. To'g'ri. Talabalar masalan, yoki kimdir norasman ishlaydi, yoki o'ziga ishlaydi. Biror joyda rasman ishlamaganim minus hisoblanmaydimi deb qo'rqishadi. Endi biznes boshlagan, biror loyihani ishga solayotganlar masalan. Ish joyidan tasdiqnoma ularda yo'q, chunki ishxona yo'q. Bunga qanday yondashasiz? Hujjatlar haqida eslatganingiz o'rinli. Bizga aslida ko'p hujjat kerak emas. Ayrim vizalar uchun zarur. Talabalar uchun I-120, ya'ni o'qishga qabul qilingan maskandan maxsus forma. Lekin umuman olganda bizga tavsiyanomalar, bank qog'ozlari, mulk haqida ma'lumot kerak emas. Visa applicants do not need to gather letters of reference or bring their bank statements or find their land deeds or property information. They don't. Rostdan, odamlar vatanga qaytishini isbotlashi uchun ko'rsatishi shart emasmi ularni? We won't ask for them. I mean, almost in all circumstances, we are not going to be asking for like bank statements or property. Biz ularni so'ramaymiz. Biz aksariyat hollarda bank qog'ozlari yoki mulkingiz haqida so'ramaymiz. So'ralmasa kerak emas. Sayyoh sifatida bormoqchisiz deylik. Sizga bu hujjatlar zarur emas. Qimmat bir tibbiy muolaja uchun ketayotgan bo'lsangiz, kasalxona yoki klinikadan nima uchun borishingiz kerakligi haqida ma'lumotnoma so'raladi. Muddati, qancha mablag' ketishi haqida ham so'raymiz. Shunda bizga moliyaviy manba kerak. Demak, so'ralgan narsa bilan keling va rost gapiring. Be honest, yes. Xuddi shunday, so'ralgan hujjatlar va rostgo'ylik. Haqqoniylik, rostgo'ylik. Minnatdormiz sizdan bu keng ko'lamli suhbat uchun. Bajonidil. Ishonchim komil bu muloqotni ko'rib yana savollar berishadi. Facebookda ham sessiyalar qilib turasiz-a? Shunday, grin-karta lotereyasi haqida qilamiz yaqinda. Good. Bu yil qiziq bo'ladi bu mavzu. Wonderful. Thank you. Thank you.